Assalomu alaykum. Mana hunarmandlar dastgohlari uchun har xil набор шуруповёрт larimiz. Так, mana это karcherlarimiz bor. Kez nomli, mana bitta batareykali, 10 ta kapsulali bo'ladi. Har xil lazerlarimiz bor. Mana Zver deysizlarmi, Biot deysizlarmi, Ubay, точка otadiganlargacha. Mana akalarimiz uchun отдельный шуруповёрт larimiz uchun полный komplektlar, набор lari bilan hamma turlaridan bor. U ag'larimizda perforatorlarimiz, buyog'i mana bolgarkalarimiz, drellarimiz uchun, ustalarimiz uchun hamma assortimentlari bor mana. Suv nasoslarimiz deysizlarmi? Original, haqiqiy российский Shturm firmamizdan скидка narxlarda ketyapti. Crown firmalarimiz, Xitoyda original firmasi. Hamma assortimentlari bor bularda. Bitta mana tarsovkalarimiz har xil assortimentlaridan kelgan. Это mana Eron firmamiz, Kzubr firmasidan yangiliklar. Politika rezlarimiz 60 likdan tortib 120 ligacha. Karcherlarimiz mana Kzubr firmasidan. 6 oy servis xizmati bor bularda akalar mana. Ключ набор larimiz, har xil mana turdagi narsalarimiz bor. Mana ключ набор larning ham assortimentlari juda ham ko'p. Beton vibratorlarimiz, akalarimiz uchun gazonokasilkalarimiz, benzinli deysizlarmi, akkumulyatorli deysizlarmi, haqiqiy mana rossiyskiy lapatkalarimiz ham bor. Mana yerda bog'bonlarimiz uchun qaychilar, har xil turdagi bog'bonlar uchun arralar, mana mebelchi akalarimiz uchun ham narsalarimiz bor. Bu yoqda mana haqiqiy yorib yuboraman deydigan ustalar uchun burovoylarimiz, koronkalarimiz assortimentlari, har xil turdagi mana burovoylarimiz faqat sizlar uchun assortimentlari ko'p judayam. Bag'da mana Plezet firmasidan original Xitoyda metali umuman qayrilmaydigan narsalari, kuvaldalari deysizlarmi, bitta mana qaychi, boltalari deysizlarmi, hammasi bor. Bolgarka toshlarimiz, arralarimiz, mana hamma assortimentlari bor. Mana bolgarka toshlarimizni ham optim narxlarda tarqatamiz. Polvon firmasidan mana skidkadagi narxlar, qaychi, bolg'a, arra, tesha, bolta, sverlo, arra, pulizatorlarimiz bor. Mana kraskachi akalarimiz uchun mashina kuzovi deysizlar. Erta mana steplerlarimiz mebelchilar uchun. Mana har xil assortimentda. Bioti firmamiz mana anjomlari bor. Zaryadniy batareyka, shrupovoy. Xo'p, hattoki mana beton kesadigan 30 santi betonni bemalol kekirtirib uzib yuboradi. Dori sepadigan apparatlarimiz mana Ubay firmasidan. Sirkulerka mana tarsovkalarimiz o'zchili sifatida chiqarilgan. Ubay firmasidan mana shrupovoy deysizlarmi, qo'y qaychi deysizlarmi, lobzi deysizlarmi, perforator deysizlarmi. Suv nasoslarimiz ham bor, mana svarka apparat, mana Rolf firmasidan yangiliklarimiz. Akalar optimga o'zimiz tarqatamiz. Har xil turdagi ключатор, patron, motorchi, ko'mir, shtuser, kranchalar, mana ko'mirlarimiz hamma assortimentlari sizlar uchun. Eta mana yakirlarimiz bor. To'liq mana do'konni obzor qilib beryapman. Mana ankerlarimiz yangilari kelgan, sverlolarimiz keldi akalar. Tak, mana akalar sizlar uchun hamma turdagi yangiliklarimiz. Tarsovka remenlarimiz ham bor, gaykalarimiz ham bor, bolgarka. Bunaqa двухпин larimiz bor. Bular hammasi, akalar, arzimagan pulga, faqat mana Hunarmandchilik dastgohlari do'konida. Nomerlarimiz: 88lik 027 02 14, 99lik 805 2 19, 88lik 3 6 22 20.